Bu yoqqa kel. Ikki karani o'rganib bo'ldingmi? Tayyormisan? Ha. 2 kere 9. 18. 2 kere 7. 14. 2 kere 5. 10. 2 kere 6. 2 kere 6, 12. 2 kere 4. 2 kere 4, 8. Ha, bo'ldi, yaxshi, ketaver. Katta bola bo'lsang kim bo'lasan? Ha? Ovqatchi? Ovqatchi nima degani? Повар deganimi? Ikkita kasb. Qaysi kasb bo'lasan? Militsiya bilan ovqat qiluvchi bo'lasan. Ye, gap yo'qda. Hammaga zo'r zo'r ovqatlar qilib berasanmi, yo'qmi? Aniqmi? Militsiya bo'lsang nima foydang tegadi menga, shogirdim? Soqqa kelib turadi. Soqqa kelib turadi, qanaqa soqqa? Militsiya bo'lsang pul keladimi? Qanaqa pullar keladi? 300 ming. Ha, menga ham keltirib berasan pullardan keyin, militsiya bo'lgan payting? Aniq ustozni ko'rgan kelasanmi? Qara lekin, shogird. Bo'pti, давай, sog' bo'l. 7 kere 8. Bo'l, yur. Yo'q, san jim tur. Bo'ldi, xo'p. 3 kere 9. 27. Kelsan bir qadam. Xo'p. 5 kere 6. 5 kere 6, 30. Kel. 9 kere 8. 9 kere 8, 72. Ikkalang ham bir qadamdan yor. Xo'p. Sen joymabdi. Xo'p. 9 kere 9. 81. Xo'p. Xo'p. 6 kere 9. Bu birinchi aytdi. Bu sen orqaroq bo'l. Bu birinchi aytdi. Ikkalang teng bo'lib qolding. Xo'p. Bitta savol Keldi. bergan javob bersa, o'sha aytadi. Ha, bo'ldi. Oxirgisi hal qiluvchisi. Nima? Hal qiluvchi bu. Hal qiluvchi nima deganini bilasanmi? Yo'q. O'sha bola yutadi degan, tamom. Xo'p, necha karadan beray? Manga bir kere, unga ikki kere. Nechasini deyapti-ku? Bir xilmi? 5 kere 9. 5 kere 9, 45. Bo'ldi, ikkalang ham chempion, молодец. 5 tashalaring. Zo'r. Ketaveringlar. San 2 kara o'rgandingmi? 2 kere 5. 2 kere 5, 10. 2 kere 9. 2 kere 9, 18. Xo'p, 5 kere 6. 5 kere debman. 2 kere o'rgandik endi. 2 kere 7. 2 kere 7, 14. Xalaqit berma. Xo'p, 2 kere 3. 2 kere 3, 6. Красавчик. Молодец, ana o'rganibsan. O, gap yo'q. Bo'l. Keyin sar 3 karani so'rayman, tushunding-a?